Mana bugun 2026 17 iyun. Yomg'ircha mana. Chiroyli yomg'ircha yog'yapti. Yomg'irchani panada biza kolonna bambuklarni qilyapmiz. Hormanglar, hormanglar. Qani? Germetikka surtyapsizlarmi? Bu nima uchun? Bambukimiz yopishishi uchun. Ha. Ha, pistoletda yaxshi ushlamay qoladi-da. Da. Yashang usta. Mana shular mehnatiga bitta like bosib qo'yinglar, like. Mana bambuklarni qo'yib tashladi. Kolonnamiz